Dasturimiz davom etadi. E'tiboringizni navbatdagi lavhaga qaratishingizni so'raymiz. Ijtimoiy tarmoqdagi ko'plab foydali sahifalar odamlarning og'irini yengil, uzoqni yaqin qilmoqda. Afsuski, soxta akkauntlar yordamida odamlarning mablag'larini o'zlashtirayotgan kanallar ham yo'q emas. Navbatdagi lavhamiz aynan mazkur ishlarni sodir etgani uchun qo'lga olingan shaxs haqida. Tekindan boylik orttirishni niyat qilgan shaxs o'zining telefon raqamiga Telegram ijtimoiy tarmoqda profil ochib, ushbu profil orqali 2022 yil iyul oyi oxirlarida Namangan tumani Chorbog' mahallasida yashovchi fuqaroga onlayn shaklda kredit evaziga telefon apparati olib berishni aytadi. Bank kartasi va fuqarolik pasporti ma'lumotlarini qo'lga kiritib, aldov yo'li bilan uning nomiga kredit evaziga telefon apparatini olib bo'lmasligini ma'lum qiladi. Aslida esa narxi 9 million 504 ming so'mlik apparatni sotib olib, uni Toshkent viloyati Bo'ga tumanida yashovchi fuqaroga tegishli bo'lgan telefonga almashtiradi va qo'shimcha 500 ming so'm miqdordagi pullarni qo'lga kiritadi. Almashtirilgan telefonni esa boshqa shaxsga 2 million 800 ming so'mga sotib, firibgarlik yo'li bilan qo'lga kiritilgan pullarni o'zining shaxsiy ehtiyojlari yo'lida ishlatib yuborgan. Mazkur holat yuzasidan Namangan tuman ichki ishlar bo'limi huzurida tergov bo'linmasi tomonidan ushbu fuqaroga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168 moddasi bilan jinoiy ish qo'zg'atilib, hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Jinoyat ishi bo'yicha bayonnoma asosida olingan Samsung A73 rusumli telefon apparati daliliy ashyo deb topilgan hamda saqlash uchun tilxat asosida qaytarilgan. Albatta, bu holat internet orqali xarid qilayotgan arzon mahsulotingiz turli tanlovlardagi g'oliblik kabi yolg'on xabarlar qanchalik moddiy zarar yetkazishi mumkinligini yana bir bor tasdiqladi. Shunday ekan, onlayn savdolarda faqat ishonchli va rasmiy manbalarga murojaat qilishingizni so'raymiz.